assalomu alaykum kodiz uchun maxsus opi darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni opi darslarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan erre qo'shish jarayonini ishlashni davom ettiramiz demak o'tgan darsda biz yangi bitta erre yaratgan edik u erreymiz bizda eski erreyni uzunligini ikki barabariga teng edi ya'ni eski erreymiz bizda uzunligi o'nga teng bo'lsa biz uzunligi yigirmaga teng bo'lgan yangi erre yaratib qo'ydik endi eski erredagi qiymatlarni yangi errega ko'chirib o'tkazishimiz kerak ya'ni mana bu yerdagi eski erreyimiz bor uni qiymatlarini yangi errega ko'chirib o'tkazishni boshlashimiz kerak bo'ladi demak bismilloh deb mana shu yerdan kodini yozaeramiz ho uni ham oddiygina usuldan ya'ni fordan foydalangan holda bitta for ochib olamiz va mana shu forda eski erreni aylanib chiqamiz endi bu yerda hozir indeks bo'yicha aylanishimiz kerak bo'ladi chunki biz hozir yangi errega indeks bo'yicha elementlarni qo'shishimiz kerak demak int uh, i deyman teng nol mana bu yerda yozib turamiz i kichik o'sha kontakt array, kontakt array tochka length deymiz ya'ni shu kontakt errayni uzunligiga aylansin va ipl plyus deymiz mana bizda hozir mana shu for bizda mana shu errayni eski erreyni elementlari bo'yicha birma bir yuradi va shu eski elementni errayni ele, uh, elementlarini birma bir olamiz va shu olib uni yangi errayga bitta bittalab bitta bittalab buni joylashtirib chiqishimiz kerak bo'ladi demak bu yerda hozir eski erraydan olyapmiz hop hozirda bir bolo bir balo bir balo yo'q meni xursand qiladigan sms kelgani yo'q ho'p xursand qiladigan sms kelib tursa albatta xursand bo'ladi idam пополнение счет kim xursand bo'lmaydi to'g'rimi va demak new errayga o'sha endi boyagi smsni g'irt ruschasi keldi manga balo kerakmi bu hop endi aytyapmiz eski yangi erreni e, shu aynchi indeksiga joylashtiramiz kontakt e, mana bu yerda kontakt erreni aynchi indeksini ya'ni itapımız, I biz aytyapmiz a bizda hozir nol bo'lsa kontakt err ya'ni eski errni nolinchi indeksini olib o'sha qiymatini olib turib yangi erreni nolinchi indeksiga joylashtiryapmiz ya'ni mana bu narsa mikrofon e, ekran ko'rinib ketdi ya'ni mana bu narsa bo'lyapti bizda hozir mana nolinchi eski redan nolinchi indeksni olib uni uh, erreni yangi sha uh, nolinchi indeksga joylashtiryapmiz yangi erreni nolinchi indeksga joylashtiryapmiz ho'p forbiza ikkinchi marta aylangan payti ayni qiymati bizga birga teng bo'ladi demak eski erreni birinchi indeksini olib yangi erreni birinchi indeksiga joylashtiryapmiz ya'ni mana bu yerdagi uh, birinchi indeksini olib mana mana shu birinchi indeksini olib turib birinchi indeksini olib turib uni yangi erreni birinchi indeksiga joylashtiryapmiz ya'ni kopiypas qilyapmiz undan bunga olib e, nusxalayapmiz hop keyin xuddi shu tarzda davom etib ketaveradi ayni qiymati oshib oshib ketaveradi va o'sha tegishli indeksdagi qiymatni olib tegishli indeksga joylashtirib qo'yyapmiz yangi va hokazo mana shu uch e, qator kod bizda eski erreydan e, eski erre qiymatlarni yangi errega e, ko'chirib beradi ya'ni nusxalab beradi undan shu nolinchi e, indeksni olib buni nolinchi indeksga joylashtiradi shu e, e, eski r birinchi indeksini olib yangi birinchi indeksga joylashtiradi e, eski rni ikkinchi indeksini olib yangi erni ikkinchi indeksga joylashtiradi va hokazo va shuning bilan mana shu yerda bizda yangi ereda eski d bor bo'lgan qiymatlar o'zi bunda ham bo'ladi va hokazo endi endi nima ish qilamiz hop endi biz mana shu yerda bir qator kod yozamiz biz shunday narsa qilishimiz kerakki e, dastur davomida eski arrayni unutib endi biz yangi array bilan ishlashni davom ettirishimiz kerak bo'ladi ya'ni oldin bizda o'zgaruvchi bor edi mana yerr shuni yozsam muhim joyi edi yaxshilab qaranglar mana shu joyga bizda mana bu joyda kontakt array degan o'zgaruvchimiz bor edi u mana shu edi mana shu bizda ashubizdaturibdi kontakt dabdala bo'ldi yozuv ham mana kontakt array bor edi o'zgaruvchi mana shu yerdi va biz yangi bitta new array degan o'zgaruvchi ochdik mana new array bo'ldi va bunga shu elementlarni barchasini bitta bittalab ko qildik buni hamma tushundi endi biz dastur davomida hamma joyda mana shu kontakt errayni ishlatib ketganmiz endi biz hozir mana shu joyda oddiygina kod yozishimiz kerak mana bunaqa qilib kontakt array teng new errayga deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi hop buning bilan biz aytyapmizki kontakt array o'zgaruvchi o'zida oldin eski erreni ushlab turgan edi biz unga beryapmiz biz endi aytyapmiz ey oshna sen eski erreni ushlama endi mana bu yaratilgan yangi erreni ushla deyapmiz va natijada bizda mana bu joyda kontakt array endi o'zida mana bu erreyni da u mana bu yangi erreni ushlab turadi va shuning bilan keyinchalik biz o'sha kontakt eriga murojaat qiladigan bo'lsak kontakt eriga murojaat qiladigan bo'lsak biz to'g'ridan to'g'ri o'sha yangi eriga murojaat qilgan bo'lamiz va mana bu joyda уже şe, hech narsani o'zgartirishimiz shart emas mana shu joyda o'zi yangi erra uh, mana bu kontakt endi bizda yangi eriga ko'rsatish bo'lib turgan bo'ladi va uni s yangi indeksiga element qo'shib uni davom ettirib ketaveradi endi hozirgi mana shu bir qator kodni sizlarga tushuntirishga yana harakat qilaman ba'zan bur o'quvchilar tushunmay qoladi o'shani sizlarga biroz tushuntirib bersamp oldin bizda qanday bo'layotgan edi oldin bizda deylik o'sha kontakt erray bor edi mana dastur ishga tushgan paytda mana bur rasvo maga yozgisi kelmayapti kontakt eray bor edi va u bizni umuman errayni o'zi bizda xotirada turadi mana o'sha eslaringizda bo'lsa ram degan xotira bor a nim boredi eslaringizdm bitta manbunlar kinosi bor edi o'sha yerda şey de ram degan bittasi bor edi xullas o'sha şey, xotira bor mana o'sha şey, e, ya'ni random access memory deydi kimdir buni azu deydi o'sha şey, xotira kompyuterni xotirasi va e, bizni o'sha errayimiz bor edi da. dastur ishga tushgan paytda mana bu yerda erray bor edi eslaringizda bo'lsa mana uzunligi masalan o'nga teng bo'ldi va o'sha şey, errayga biz elementlarni qo'shib ketgan edik endi o'sha şey, erre bizda xotirani qaysidir joyda turgan edi mana masalan deylik u mana shu joyda turibdi uchta i̇şte, array elementlari bor o'sha array i̇şte, elementlariga biz e, sonlarni qo'shib ketdik to'rt besh olti hokazo hokazo bo'lib ketdi va bu xotirani o'zini adresi bor a bs absi degan e, adresi bor bizda hozir kontakt array mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi ya'ni biz kontakt array e, mana bu kontakt erray nol deb e, nolichi indeksga murojaat qilsak o'sha xotiradagi turgan nolinchi indeksga murojaat qilgan bo'lamiz ya'ni biz mana bu yerda yozsak mana bunaqa qilib контактvoy abdala mana bu nimasi nimagadir ishlamay qoldi bir ishlaydi bir ishlamaydi mana kontakt erray va mana bu yerda nol deb yozadigan bo'lsak biz o'sha xotiradagi ya'ni abc xotirasidagi turgan nolinchi indeksga murojaat qilyapmiz hozircha shunaqa tushunib olamiz agar bir desak o'sha birinchi indeks ikki desak ikkinchi indeks hokazo hokazo ketaveradi ho'p kontakt erray degan o'zgaruvchi bu hozir o'zida hech qanaqa qiymat ushlab mana bu sonlarni ushlab turgani yo'q o'zida faqat mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi ya'ni biz kontakt erray desak to'g'ridan to'g'ri mana shu xotiraga borib qolamiz kontakt erray mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi endi sizlar bilan nima ish qildik new a degan bitta erra yozdik new rana ochdik va unga o'sha qiymatlarni ko'chirib o'tkazdik ya'ni new err yaratgan paytimizda u mana bu shu ramda qayerdadir xotirada paydo bo'ldi deylik o'sha u 1, 2, 3 degan adresda paydo bo'ldi va unga o'sha sonlarni ko'chirib o'tkazdik mana yani to'rt 5, 6, hokazo hokazo endi buni nimalari ko'p uzunligi ko'p bo'ldi new arrayni va new erray bizda mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi bu yerda ham xuddi shunaqa agar biz mana bunaqa ma qilib yozib turib new erray deb new arara deb uni nolinchi indeksiga murojaat qiladigan bo'lsak o'sha new erray o'zgaruvchisi ko'rsatkich bo'lib turgan xotiradagi shu nolinchi indeksga murojaat qilinyapti hozircha shunaqa tushunib olamiz va o'sha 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 nol uchi indeksdagi qiymat bilan ishlanyapti işte va hokazo new erra degan o'zgaruvchisi bizda de aynan mana shu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi sut shundan muhim joyi endi qaranglar bizlar bu narsa bor edi endi biz nima ish qildik mana bu joyda new kontakt e, array teng new erraga dedik buning bilan biz kontakt e, array ko'rsatkich bo'lib turgan sh qiymatni new erra ko'rsatkich bo'lib turgan qiymatga o'zgartirdik ya'ni mana bu joyda mana masalan biz mana shunaqab yozdik mana bu joyda hozir mana shu joyni yozadigan bo'lsam kontakt контakt erray и new new erra deganimiz bilan samolyot bo'lib ketib bunaqasiga e chiqib ketdi shunaqa deganimiz bilan biz kontakt erray ko'rsatish bo'lib turgan Yani, mana bu qiymatni o'zgartirdik ya'ni kontakt array oldin mana bunga ko'rsatkich bo'lib turgan bo'lsa endi kontakt array new array ko'rsatkich bo'lib turgan xotiraga ko'rsatkich bo'lib qoladi va natijada mana bu yerda hozir rezinka bor edi o'chirib tashlaylik mana natijada mana buni olib tashlasak mana bu narsa bizda yo'qoldi va bizda endi mana shu kontakt array ham mana bu xotiraga ko'rsatkich bo'lib turibdi va hokazo demak ya'ni kontakt erray va shuning erray ham ikkalasi ham bitta adresga ko'rsatgich bo'lib turibdi ho'p va mana bu erray bilan endi mana bu bo'm bo'sh bo'lib qolib ketgan erra bilan bizni ishimiz yo'q bizda ıı, javada garbi degan shu mexanizm bor o'sha mexanizm borib mana bu xotirani tozalab ta, tashlaydi va u xotira bo'm bo'sh bo'lib tayyor bo'lib keyinchalik uni bemalol ishlasak bo'laveradi sut shunda ma'no shundaki mana bunaqa qilib yozadigan bo'lsak biz o'sha kontakt erray ko'rsatkich bo'lib turgan xotirani mana bu erre ko'rsatkich bo'lib turgan xotiraga almashtirdik shuning bilan bizda hozir mana bu kontakt erreyning o'sha e, uzunligi deymizmi qiymati deymizmi umuman boshqa bitta e, joyga bo'lib qoldi ya'ni uni umuman boshqa e, unda boshqa erre bor desak ham bo'laveradi va hokazo o'ylaymanki tushundingizlar mana shu shu narsada biz hozir endi shu joyni o'zida eski erre bizda yo'qoldi endi mana shu o'zgaruvchi yangi yaratilgan e, errega ke, ko'rsatkich bo'lib turibdi endi mana shu erreni bemalol yana o'sha element qo'shib ketsak bo'laveradi bu erre endi bizda yangi ere hisoblanadi elementlari bor bo'lgan ya'ni bo'sh joylari e, indekslari bor bo'lgan erre hisoblanadi va u u bilan дальше e, e, ishlab ketaversak bo'ladi ho'p endi yigirma olti yigirma beshinchi qatorda biz o'sha kontakt erreni qaysidirinchi indeksiga e, hozir qo'shilgan kontaktni qo'shib qo'yyapmiz bu oldin yozgan logikamiz bo'lyapti va karent indeksni yana birga oshirib ketyapmiz va hokazo demak mana shu joyda nima yozgan nima yozilgan tushundingiz demak boshidan bitta aytadigan bo'lsam o'sha eski erremiz to'lganligini biz aniqladik uni aniqlash uchun hozirgi indeks bilan shu kontakt erreni uzunligini solishtirdik agar ular teng bo'lsa demak bizda de, o'sha kontakt erreimiz to'lgan ya'ni karant indeks o'sha element qo'shish bo'ladigan indeksi oxiriga yetib kelgan edi demak yangi ochishimiz kerak demak yangi array ochdik uning uzunligi eski erreyni uzunligini ikki baravariga teng bo'ldi deylik hozir bizda de eski rr 2 bo'lsa yangi erre uzunligi 4 bo'ldi keyinchalik masalan mana bu ifga kirsa eski erreni uzunligi 4 edi yangi array yaratish kerak bo'lsa uzunligi 8 ga teng bo'lgan array yaratadi keyingia o'n olti hokazo hokazo ketaveradi yani endi mana bu joyda biz eski erreydan e, elementlarni ko'chirib yangi errega joylashtirdik va shuning bilan o'sha oldin rasmni chizib ko'rsatganimdek o'sha eski qiymatlarini yangi errega ko'chirib o'tkazdik va mana bu joyni hozirgina tushuntirdim bu yerda demak o'sha eski bu kontakt errey o'zgaruvchisi ko'rsatkich bo'lib turgan xotirani o'zgartirdik va kontakt erre ko'rsatkich bo'lib turgan xotira endi mana bu yangi errega bo'lib qoldi ya'ni new erra ko'rsatkich bo'lib turgan xotiraga bo'lib qoldi shuning bilan kontakt erre endi bizda shu razmeri kattalashgan erraga ko'rsatkich xotiraga yani ko'rsatkich bo'lib turibdi yani, shu erraga ko'rsatkich bo'lib turibdi desak ham ma bo'laveradi mana bu joyda demak o'sha falonichi indeksiga kontaktni qo'shdik indeksni birga oshirdik va mana bu kontakt degan o'sha yozuvni chiqardik va buni bismilloh deb n sizlar bilan ishlab ko'ramiz demak bizda hozir endi nechta erray qo'shishimizdan qat'iy nazar nechta element qo'shishimizdan qat'iy nazar bizda to'xtamasdan mana shu protsess davom etib ketaveradi bemalol mingtni qo'shib ko'rsangiz ham bo'laveradi bemalol shu ham ketaveradi

ho'p demak qaytadan kontakt valini qo'shamiz valish valiyev 99 to'qqiz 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 qo'shildi yaxshi ah, kontakt qo'shildi ikkita kontaktimiz mana buni sal kattaroq qilib qo'ysam mana ikkita kontaktimiz qo'shildi endi yana birini bosamiz uchinchi kontaktni qo'shamiz ho'p toshmat toshmatov mana bu yerda yangi errey qo'shildi degan yozuv chiqarib qo'ysak bo'lar ekan a o'zigiz test qilib ko'rasiz mana shu ifni ichida ya'ni yoki mana bu mana shu joyda yangi erray yaratildi deb qo'ysangiz o'sha har gal erra kattalashganda ya'ngi shu yozuv chiqib turadi ho'p i to'qqiz to'qqi ho'p to'qqiz to'qqizkkiz to'qson bir kon ikkini bosadigan bo'lsak mana uchta kontakt bo'ldi ho'p yana bitta kontakt qo'shib ko'ramiz bizda kim ketdi toshmat eshmat qolibdi eshmat eshmatov hop foniga to'qqiz to'qqiz sakkiz to'qson bir uch to'rt besh olti yetti mana bian ketdi yana bitta kontakt qo'shamiz ho'p kim deymiz uni jek deymizmi jek jekov jekov deymizda va to'qqiz to'qqiz sakkiz yuz to'qson bir bir ikki uch to'rt besh olti yetti shunaqa bo'lsa kerak voy mazgi bitta kontakt u degandima jekni qaranglar jek ko'pn nomi ham xato ketib qoldi ozgina to'qqiz sakson to'qson bir uch ailasa kontakt qo'shildi ikkini bossak bizda mana hozir beshta kontakt e, konsolga chiqdi demak shu bizda ereni sayzi boshida ikkita edi eslaringizda bo'lsa biz r hozir birinchi galda uni sayzi to'rt bo'ldi keyingi gal uni sazi sakkiz bo'ldi hozir данныймомен momentda rni sayzi sakkiz bo'lgan lekin unda beshta element bor mana bu yozilgan logika bizda 2 marta ishladi ya'ni 2 dan 4 ga, 4 dan 8 ga oshishi uchun va hokazo o'zingiz endi mana shu joyda bitta yozib ko'ringlar mana bunaqa qilib esaut qilib e, masalan array new array created, new array created deb qo'ysangizlar, created. va mana shu yozuv hu uh, nechi marta chiqishini o'zingiz ko'rasiz har gal yangi array yaratilganda mana shu yozuv konsolga chiqib mana o'sha yangi yangi array qo'shildi hokazo hokazo deb konsolga chiqaradi hop o'ylaymanki buni tushundingiz bu biroz tushunishga e, ozgina qiyin bo'lgan logikasi hisoblanadi ammo sal mehr berib nay qarab ishtiyoq bilan qarasangiz tushunishga tushunishga e, loyiq bo'ladigan ya'ni tushunishga oson bo'ladigan logika hisoblanadi jada unaqa qiyin narsa yo'q bu yerda ho'p shuning bilan keyin bu darsimizni tugatamiz video yoqqan bo'lsa albatta kanalimizga a'zo bo'ling videoga albatta like bosish esingizdan chiqmasin keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain